Siz Nusada sirli joy borligini bilarmidingiz? Like va obuna bosing, men sizga buni ko'rsataman. Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan Alimshah Gaming kanali. Bugun sizlarga mana bu videoda Nusadagi sirli va yashirin joyni ko'rsataman. Mana ko'rishingiz mumkin, u Nusaning xuddi mana shu yerida joylashgan. Mana bu yerdan pastga tushamiz va mana bu yerda yashirin xona bor. Mana bu yerda ochsak, mana bu yoqqa kiradigan joy bor. Bu yerda rang ko'tarayotganlar bemalol kristal qilsalaringiz bo'ladi. Xavfli tor joy. Mana bu shkafni olib desangiz, ochsangiz ham bo'ladi. Bu yerdan ichkari kirib bemalol kristal qilsangiz bo'ladi. Bu yerni mana shu videoni ko'rganlardan boshqa hech kim bilmaydi. Bu yerda bemalol rang ko'tarib, dushmanning miyasiga перезагрузка berib olsangiz bo'ladi. Zonani aynan mana shu joyga berib qo'ysa agar. Mana bu yerni ochsangiz ochiladi. Mana endi mana bu yerni esa hech kim bilmaydi, hech kim. Hech kim bilmaydi. Kristal qilishga juda ko'p joylar bor bu yerda. Hech kim topa olmaydi sizni. Bemalol mana shu yerda kristal qilib zavani olishingiz mumkin. Lootlar ham tiqilib yotibdi bu yerda. Ko'rib turganingizdek. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like va obuna bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.